Hammaga salom, ismim Aziz. Bugungi qahramon iPhone 13 Pro. Videomizda konkurs AirPods o'ynalmoqda. Videoning oxirida shartlarni aytaman. iPhone'imizni unboxing qilishdan boshlaymiz. Telefonimizning ichidan skripka qani. Mana skripka. Bu sim karta chiqarish uchun. Bu yerda naklyayka chiqdi. Hali deyni yoki zaryadni qurilmalarga yopishtirsa bo'ladi. Va har doimgidek bu yog'i lighting, bu yog'i type C USB-si chiqibdi. Lighting USB-C chiqqanligi uchun galovka shteki chiqmadi. Alohida buni sotib olasiz galovka shtekini. 20 watt beradi bistrey zaryadga. Agarda iPhone 11 ilarga yoki iPhone 12 ilarga sekinroq zaryadga berayotgan bo'lsa, shu manzillarga murojaat qilsanglar, 20 wattli zaryadnini sizlarga arzonroq qilib berishadi, optim narxida. Xohlagan zaryadni xohlasangiz Samsung, xohlasangiz iPhone, xohlasangiz Xiaomi telefonlariga optim narxda qilib berishadi. Shu manzillarga murojaat qilsanglar. iPhone'imizning qo'limizdagi rangi Serya Blue, bu osmon rangi deyishadi. Bu juda ham popularni bo'lib sotuvda ketdi. Lekin hozirgi kunda yangi chiqqan rangi bor, yashil rang. Uni ham juda ham trendga chiqib ketdi hozirgi kunda. Undan tashqari boshqa ranglar ham bor. Oq rangi, mukri asfalt rangi va hamda tilla rangi bor. Farqi nimada 12 Pro bilan? Kamerasi sal kattaroq bo'libdi. Uchta kamerasi 12 Pro bilan solishtirganda iPhone regionlar har xil regionlarga ishlab chiqazadi iPhone'larni. Qo'limdagi iPhone amerikanski. Buni dizaynida farqini bittada bilsangiz bo'ladi. Bu yerda dizaynida shu mana shu joyi borki, 5G antennasi deyiladi. Bu yerda 5G antennasi qo'yilgan. Gonkong, Dubayski va Koreyski versiyalarida mana shu joyi ochiq 5G antennasi bo'lmaydi. Lekin bu degani 5G yo'q degani emas. Uni ichida faqatgina Gonkong, Koreyski, Dubayski versiyalarida ichki protsessorga qo'yilgan bo'ladi. Uni sizlar qattan bilsanglar bo'ladi. Korobkasida lighting kabel degandan keyin 5G degan yozuvi bo'ladi. Shu 5G deganda uje ichida bor degani hisoblanadi. Gonkong bilan Koreyskisida rasmiy bo'lganingizda bezuk rejimi bo'lmaydi. Dubayski versiyasida FaceTime programmasi ham bo'lmaydi, chunki u yerda hijob mumkin emas. Elalada farqi Perfectum sim karta tushadi. Hozirgi kunda Koreyski Gonkong versiyalariga ham qilib qo'ygan. Xolasiz nano sim karta, xolasiz Perfectum sim karta ham tiksanglar bo'ladi. Oldi dizaynda ham ozgina o'zgarish bo'libdi. Ekranida sal qoshi kattaroq 12 Pro da, 13 Pro da sal kichinayapti. Menimcha bu yilga iPhone 14 da agarda sentyabrda taqdimot marosimi bo'lganda, menimcha qoshi bo'lmasa kerak deb o'ylaymiz. Lekin shu qoshi mani shaxsiy fikrim, menga sal xalaqit qiladi. Telefonimizning düyumi 601 düyum, vesi 203 gram. Ekrani keramika. Yon tomoni metallistski, orqa qismi shisha. Ekrani Super Retina XDR, ProMotion 120 Hz ishlaydi. Oldingi iPhone 12 Pro larda va iPhone 11 Pro larda 120 Hz yo'q, 60 Hz ishlaydi. Hozir 120 Hz ishlaydi. Bu ProMotion deganimki, bu постоянно 120 Hz ishlamaydi. Telefonni ishlatishingizga qarab sekin Hz sekin-sekin ko'tarib boraveradi. Misol uchun tez pastga kontaktlarmi yoki viz filami yoki galereyaga kirganingizda rasmdan pastga tushirganingizda tez tushirganingizda o'shanda 0 dan turib 120 Hz gacha ishlaydi. Ekranimizning piksellar soni 2532 ga 1170. Ekrani HDR podashi qiladi. Bu HDR da HDR kinolar yoki da har xil roliklar ko'rsanglar HDR podashi qiladi. HDR bu svetlarni ochib beradigan yangi texnologiya desa ham bo'lmaydi. Bu HDR texnologiyasi
yengil emas. Bu Android telefonlarda, Samsung telefonlarda va Sony telefonlarda bo'lib kelgan texnologiya. Bu adashmasam 2014-yil yoki 2015-yildan beri chiqqan narsa. Ekranimizda True Tone funksiyasi bor. Suvga chidamli iPod 18 ashtasi bilan bu 6 metrgacha, suvni tagida 6 metrgacha, yarim soatgacha chidab bera oladi. Protsessorga keladigan bo'lsak, A15 Bionic protsessori Apple o'zinikini qo'ygan. 16 yadrdan tashkil topgan. Telefonimizning operatsion tizimasi iOS 15 da ishlaydi. Bu hozirgi paytda oxirgi versiya deb hisoblanmoqda, lekin iOS 16 versiyasi chiqdi. Yaqinda iPhone Apple kompaniyasi prezentatsiya o'tkazganda iOS 16 ni beta versiyasini taqdim etdi, lekin beta versiyasini ko'pchilik hozir uryapti, lekin beta versiyasida sensorlar ishlamay qolyapti. Asusi 6 giga DDR5. Endi kamerasiga keladigan bo'lsa, 3 ta kamera bilan jihozlangan. Teleobyektiv, standart, širokouglni, barchasi 12 megapiksel. Zamedlenni kadrda Full HD da 240 ta kadr oladi, 4K 60 ta kadr oladi. Oldi kamerasiga keladigan bo'lsa, oldi kamerasi ham 4K 60 ta kadr oladi. Yana bitta kamerasi plusi 12 Pro dan farqi, kino effekti bor. Telefonda endi sim kartasi keladigan bo'lsa, Nano SIM, iPhone 13 Pro da eSIM ham poddershka qiladi. Hozirgi kunda 5G tarmoqlari Uzmobile va hamda Ucell kompaniyalarida ishlayapti. Undan keyin Mobius va Beeline kompaniyalari ham ishlasa kerak. Telefonimizning ichida ham NFC ham bor. Endi telefonimizning batareykasiga keladigan bo'lsak, batareykasi 3125 amper, yarim soat 55% to'lyapti. 1 soat 25 daqiqada 100% to'lyapti. Unda 20 wattli zaryadkada qo'ysanglar shunaqa bo'ladi. Qolgan eski iPhone'larda zaryadchisini aniq ma'lumotini aytolmayman. Agarda sizda yo'q bo'lsa, shunaqa zaryadning qurilma bizning kanalimizni nomizani etib shu manzillarga murojaat qilsanglar, optim narxda qilib berishadi. Telefonimizning kolonkasi stereo kolonka. iPhone'da shu tarafi bilan zo'rki, stereo kolonkasi baland chiqadi. Boshqa kolonkalarga qaraganda ajralib turishi, telefon vizib bo'lganda ikkala kolonkasi pastki kolonkasi va musiqa eshitsanglar ham ikkita kolonkasi stereo kolonka chiqadi, ovoz chiqadi. Lekin Samsung Mi telefonlarida telefon vizib bo'lganda stereo kolonka ishlamaydi, faqatgina pastki kolonkasi ishlaydi. Mana hozir musiqa ham eshitib ko'rdi, lekin juda ham baland ovozi. Juda ham sifatli. Zo'r. Bizning kanal ajralib turadi boshqalarga qaraganda. Biz fishkalarni ham aytib ketamiz. Har bir telefonni xoh Mi bo'lsin, xoh Samsung bo'lsin, xoh iPhone bo'lsin, iPhone zo'r fishkasi bor. Bu iOS 15 qo'shgandan keyin shu fishkasi bo'ldi. Misol uchun, misol bitta mashinani oladigan bo'lsak, shu yerda mana bitta terib keturamiz, qo'shib keturamiz. Bu galereyada ham bo'ladi, Google'dan nima narsa o'zingizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, rasm qiziq bo'ladigan bo'lsa, hammasini bitta jamlab, har bitta rasmga kirib turib skachat qilmaysiz, ustiga bosib turib qo'shimcha davobit qilib ketursangiz, Telegramga misol uchun bu kimga tashilgan bo'lsa, tashilgan bo'lsa 13 ta fotoni hammasini, 13 ta fotoni yig'di, mashinalarni hammasini birdaniga yuboradi. Buni alohida skachat qilib, galereyadan keyin olib turib tashlash shart emas. Endi telefonimizdan narxiga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda 128 talisi 1140 ga, 256 talisi esa 1240 ga to'g'ri kelyapti va hamda shu ko'rib turganingizdek manzilga murojaat qilsangiz,
narxlarini optim narxda xohlasangiz BU, xohlasangiz yangi iPhone'larni bizning kanalimizdan nomini aytsanglar, optim narxda qilib berishadi. Bizda konkurs, sovg'a AirPods. Konkurs shartlari: Texnogo kanalimizga obuna bo'lasiz, like bosasiz, kommentariyada izohingizni yozib qoldirasiz va Telegram nikingiz yoki Instagram nikingizni yozib qoldirasiz. Shu video chiqqandan so'ng 10 kundan keyin promo efirda AirPods sovg'asi o'ynaladi.